Assalomu alaykum ahli to, hurmatli obunachilar, mana navbatdagi videoyimiz beton quyish narxlari haqida bo'ladi. 24-yilda, 2024-yilda nech pul narxlari qayerlarga borib quyishadi ustagalarimiz. Hammasini ochiq oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Videoga like bosib, kanalga yangi bo'lsa obuna qilasizlar. Mana hurmatli obunachilar, metrini 40 000, 45 000 quyishayotgan metrini. Padushka отдельный tepasiga qo'yilgan bo'lsa отдельный. Agar 3 qatar bo'lsa-chi, 3 sloy bo'lsa-chi bu? 1 metrdan keyin balandligi 1 metrdan keyin narxlar oshar ekan. Nech pul bo'ladi 1 metrdan keyin? 50 000 bo'lar ekan 1 metrdan keyin. 3-chi sloy bo'ladigan bo'lsa agar 50 000 dan metrga to'ylayverasizlar ekan, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sallohida nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qila olasizlar. Kam ketiga bo'lsa, videoda oldin uzr so'raymiz. Yana telefon qilib to'liq ma'lumot olishlar mumkin. Mana hamma yo'g'ini olib borib, o'zlari quyishar ekan. 3 metr balandligiga 6 sloygacha mana. Hozir 2 sloy kuyyapti ekan, 6 sloygacha kuyishaverar ekan mana. Sizlarimiz. Narxi 1 metrdan keyin oshar ekan mana. Apalovkalaring bilan borasizlar. Xizmatlari oddiyda, Xayrjon. Armatura to'qish xizmatichi. Qalalarda 15 mingdan to'qiramiz. Metrini. Metr bitishi. Mana. Mana shu 4 talik armaturani metrini hamma yog'ini olib kelib berasizlar. 15 ming so'mdan to'qib, tashlashib, betonlab tashlab olar ekan. Yelkalar yig'ishdi bari. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor ekan mana, hurmatli obunachilar. Telefon nomerlarini aytib o'ring. 91 lik 682 82 07. Mana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bir hafta 10 kun oldin telefon qilib qo'yib, zakaz qilib qo'ysalar ham borishaveradi. Ishlar yaxshi ekan. Ishlari mana uydagi asdan hozir ishlari ma'qulmi, usta aka? Qara variant ma'qulmas shekilli. Ishlar juda ma'qul. Ishlari juda yaxshi deyapti mana uydagilari. Siz kutgandingizmi shunaqa bo'lishini? Videoni shu joyda yakunlaymiz mana mana shu akamiz ham. Opa, video nomerlar. Nomerlar. Qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.